Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi navbatdagi mavzuyimiz buyuk mutafakkir olimlar ijodi merosi, ya'ni Abu Rayhon Beruniy haqida adabiy materiallar. Abu Rayhon Beruniy 973 yilda Xorazmning Kat shahrida tug'ilgan. Mamun akademiyasida ijod qilgan. Xorazm Muhammad Bazaviy tomonidan bosib olingach, Beruniy va boshqa olimlar Xorazm shahriga olib ketildi. Beruniy Xorazm shahrida Thank you.